Ustoz, men o'qituvchiman, arab tilidan dars beraman. O'quvchilar aralash o'g'il va qiz bolalardan iborat. Bu ishim qanchalik to'g'ri? Agar dars bermasam ham baribir qiz va o'g'il bolalar aralash yurishadi. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulullah va ba'd. Endi o'zi shunda ham aralash yurgan bo'lsa, shu aralash holatida siz har qalay, masalan, borib ularga bir nimanidir o'rgatib qolish imkoniyati bo'lgan bo'lsa, albatta qiling. Qachonki o'rgatsam ularda ajratishim kerak, bo'lmasa o'rgatmayman deb yursangiz, u ta'limdan siz mahrum bo'lib qolayotgan bo'lsangiz, ya'ni albatta o'sha bor imkoniyatdan foydalanish kerak. Bor imkoniyatdan foydalanishimiz kerak. Uni qilmasangiz qolib ketadigan bo'lsa, baribir uni siz ta'lim bermasangiz, ularni o'g'il qizni ajratib qo'ymaydi hech kim sizga. Unaqangi sharoit qilib, mani o'g'illar, mani qizlar demaydi hech kim sizga. O'shanday bo'lgandan keyin inson o'sha boricha foydalanishimiz kerak. Shariat maqsadlari shu. Ya'ni biz yaxshilikni iloji boricha qilamiz, iloji boricha. Iloji yo'q bo'lib qolgan paytda hammasini qilishda iloji bo'lmasa, ozrog'ini bo'lsa ham qilaveramiz. Yomonlikni yo'qotamiz, agar yo'qotishda imkoniyati bo'lmasa, hech bo'lmasa kamaytiramiz. Hech bo'lmasa kamaytiramiz. Yomonlikni kamaygani ham shariatning maqsadi bu. Ya'ni bo'lsa bo'lsin 100%, bo'lmasa umuman bo'lmasin degan odam to'g'ri ish qilmaydi bu odam. Ya'ni bu odamda xatosi shuki, o'sha isloq qila olmaydi bu odam keyin. Ba'zi odamlar bor, ko'ngli to'lmaydi hech narsadan. Hammadan norozi, jamiyatdan norozida yomonlab, hammani yomonlab yuradi, uydan chiqmaydi o'zi. Ha desa, yo'q, ular deydi, masjidda bidat bosib ketgan. Masjidda bidat bosib ketgan deb masjidga bormaydi. Qo'ni-qo'shniga aralashmaydi, hammasi johil deb. Ya'ni o'zidan olim yasagan, o'zidan taqvodor yasagan odamlar bo'ladi. U odam bitta g'orga kirib, bitta kulbani ichiga kirib, shu chilla o'tirish kerak deb biladi-da, boshqa bir jamiyatda isloq qila olmaydi unaqa odam. Shuning uchun biz jamiyatga aralashar ekanmiz, jamiyatda mana shunaqangi bir holatlar bo'ladiki, uni hammasini yo'qotib bo'lmaydimi, boricha foydalanib ketaveramiz. Ko'chaga chiqsangiz qancha nomahramlar bor, qancha masalan holat bor. Yashayapsizmi mana, bozorga boryapsiz, qancha nomahramga ko'z tushadi. Avtobusda borasiz, boshqada masalan aralash erkak ayol. Bu erkakga aralashakan deb avtobusga minmaysizmi? Samolyotga minmaysizmi? Erkak ayol aralashib poyezga minmaysizmi? Iloji minyapsiz-ku masalan o'sha narsalarga. Aralashdi desa, biz aralashtirganmiz yo'q, imkoniyatimiz yo'q uni. O'shanday narsa. Jamiyat mana shundan iborat bo'lgandan keyin biz maktab bo'ladimi, bog'cha bo'ladimi yoki undan kattasi bo'ladimi, hayot, bozor bo'ladimi, ko'cha-kuy bo'ladimi, samolyot, avtobus, aeroport, qayer bo'lsa ham imkoniyatimiz boricha islohga harakat qilaveramiz. Ya'ni arab tilida bir qoida bor: "Ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu" deb. Ya'ni hammasini qilib bo'lmasa, bittada hammasi tashavorilmaydi. Imkoniyatingiz bor ekanmi, boring, ta'lim bering, boricha yoshlarga nasihat qiling, o'g'il qizga hammasiga o'rgating, o'sha yerda siz odob axloq haqida gapirib qoling. Qizlar o'zini tutishi haqida gapiring. Qizlarni nomahram degan narsalar o'g'il bolalardan farqini, ular o'zini nomusini saqlashi, ular iffati bo'lishi, qiz bolada iffat unga qanchalik chiroyli bo'lishi, Alloh taolaning buyrug'i ekanligini bir sekin asoslar bilan tushuntirsangiz, o'sha foyda bo'ladi, hammasini tashab ketgandan ko'ra. Allohu a'lam.